ilik bilan uning qanshariga boblab tushirdi. Bilganingizni qiling, lekin bilib qo'ying, tomog'ingizda ovoz paychalarida shish bor. Xohlasangiz qoling, bir necha soat ichida u zararlimi yoki zararsizmi aniqlaymiz. Bor yo'g'i bir necha soat. Xohlamasangiz keragi yo'q. Ehtimol bundan muhimroq ishlaringiz bordir. Biroz kutaylik, Jonni qayoqqa ham shoshamiz. Men pastga tushib studiyaga qo'ng'iroq qilib qo'yaman, dedi Valenti. Tekshirish uzoq cho'zilib ketdi, lekin foydasi bo'ldi. Jonning fikricha, rentgen natijalari va mazok analizi natijalariga ko'ra, larinogologning dastlabki diagnozi to'la tasdiqlangandi. Mazok bu analiz uchun kasallangan joydan olinadigan yupqa qatlam. Xonama-xona yurgan paytda yod surtilgan og'zini tez-tez ochib nafas olgan Jonni Fontaine qochib ketishga urinib ham ko'rdi. Nino Valenti yelkasidan quchoqlab ushlab oldida kresloga o'tkazib qo'ydi. Hamma ish tugaganda Jul quvongandan ko'zlari yiltirlab Fontaine'ga qarab o'girildi-da, "So'gal", dedi. Fontaine hech narsa tushunmadi. Jul takrorladi. "Ovoz paychalariga so'gal chiqibdi. Bor yo'g'i shu. Kalbasa po'stlog'ini olganday osongina olib tashlaymiz. 2 oydan keyin onadan yangi tug'ilganday bo'lib ketasiz." Valenti "Ura!" deb baqirdi. Biroq Jonni Fontaine qovog'ini soldi. "Ovozimga qanaqa ta'siri bo'ladi? Keyin qo'shiq ayta olamanmi?" Jul Segal yelka qisdi. "Kafolat bera olmayman, biroq siz baribir qo'shiq aytyapsiz-ku. Shunday bo'lgach, qanaqa farqi bor?" Fontaine unga xushlamay qaradi. "Siz, azizim, sal o'ylabroq gapirsangiz bo'lardi. Yaxshi gap aytib xursand qildim deb o'ylayapsiz shekilli. Bu gapingiz men endi qo'shiq ayta olmasligim mumkinligidan dalolat beradi, shunaqami axir? Boshqa qo'shiq ayta olmasligim mumkinmi?" Julga endi ta'sir qildi. Bu politga muruvvat ko'rsatib yaxshilik qilsa-yu, u yana nos ham qiladi. "Quloq soling, Mr. Fontaine", dedi Jul sovuqqonlik bilan. "Birinchidan men sizga azizim emasman. Men meditsina doktoriman. Marhamat qilib doktor deb atang. Keyin, to'g'ri, men sizga haqiqatdan ham quvonchli yangilik aytdim. Sizni bu yerga yetaklab kelganimda ovoz paychalarida yangi zararli shish paydo bo'lganiga ishonchim komil edi. Agar shunday bo'lganda, hiqildog'ingizni butunlay kesib tashlashga to'g'ri kelardi. O'shanda ham agar kech bo'lmasa, men sizga siz o'lgan odamsiz deb aytishdan tashvishlangandim. So'ganligini bilib, nega quvonganimga endi tushungandirsiz. Agar Jonni Fontaine bo'lsangiz, nima? Sizda rak kasali bo'lishi mumkin emas deb o'ylaysizmi? Yoki operatsiya qilib bo'lmaydigan miya shishi bo'lishi mumkin emasmi? Yoki infarkt bo'lishi mumkin emasmi? Hech qachon o'lmayman deb o'ylaysizmi? Nima, dunyoning ishlari faqat bulbullarning chaqchaqidan iborat deb o'ylaganmidingiz? Siz g'am tashvish nimaligini ko'rmagansiz. Hamma gap ana shunda. Mana shu kasalxonani aylanib ko'ring. So'galdan boshqa kasalingiz yo'qligiga Xudoga ming qatla shukr qilasiz. Yaxshisi, ahmoqchilikni yig'ishtiring-da, aytilgan ishni qiling. Shaxsiy vrachingiz tajribali xirurg chaqirsin. Ammo o'zi operatsiya qilmoqchi bo'lsa, sizga maslahatim shuki, menga suiqasd qilyapti deb darhol politsiyaga xabar qiling. Jul keskin burildida eshik tomon yurdi. Valenti uning orqasidan. "Otangizga rahmat, doktor, bopladingiz. Shunday qilish kerak edi", deb qichqirdi. Jul unga qayrilib qaradi. "Aytingchi, siz har kuni erta tongga turiboq shunaqa baqira boshlaysizmi?" "Ha." Nino shu qadar yoqimli jilmaydiki, Jul o'ylaganidan yumshoqroq qilib, "Esingizda bo'lsin, agar shu holda davom ettiraveradigan bo'lsangiz, uzog'i bilan 5 yil yashaysiz." Valenti boshini orqaga tashlab xoxolab kuldi. "5 yil?" kulgidan bo'g'ilib qayta so'radi u. "Azizlarim, nega buncha ko'p?" 6-qism, 23-bob. Maykl Karleone Sitsiliya zaminida qo'g'unda yashagan 5 oy mobaynida nihoyat otasining taqdiri va fe'li atvori to'g'risidagi ko'p narsaga tushunib yetdi. Luka Braziga yoki Kaporigimi Klemensaga o'xshagan odamlar qaydan paydo bo'lishini va nima sababdan onasi o'z vazifasini sabr-toqat bilan itoatkorona ado etib kelayotganligini ham tushundi.
Chunki qismatga qarshi kurashmasalar, ular qanday achinarli ahvolga tushib qolishlari mumkinligini Sitsiliyada o'z ko'zi bilan ko'rdi. U Don nimaga har bir odamning faqat o'ziga xos yakkayu yagona taqdiri bor deyishni yaxshi ko'rishini tushundi. Qonuniy hokimiyatga, hukumatga nisbatan hurmatsizlikning kelib chiqish manbalari, sukut saqlash, omerta qasamini buzgan har qanday kimsaga nisbatan nafrat sabablari unga ochiq-oydin bo'lib qoldi. Kiyilaverib ancha uringan kepka va juldir kostyumda u Palermo sohiliga tushdi. Bu yerdan uni orol ichkarisiga, ovloq provinsiyaning markaziga, mafiya to'la hukmronlik qilayotgan va o'tmishdagi qandaydir muhim xizmati uchun Don Corleone oldida qarzdor bo'lib qolgan mahalliy Capo Mafioso, mafiya boshlig'i huzuriga jo'natishdi. Corleone shaharchasi ana shu provinsiyada edi. Maykalning bir paytlar Amerikaga qochib ketgan otasi ana shu shaharcha nomini o'ziga yangi ism sharif qilib olgandi. Lekin bu yerda Donning bironta qarindosh urug'i qolmagandi. Ayollar keksalik yoshiga yetishmasdanoq o'lib ketishar. Erkaklar esa qonli qasos qurboni bo'lishar yoki qadrdon go'shalarini tashlab ketishga majbur bo'lishardi. Maykalni Capo Mafiosoning amakisinikiga joylashtirishdi. Yoshi 70dan oshgan qari bo'ydoq amaki okrugdagi yakkayu yagona vrach edi. Ismi sharifi Tomaz Yuno bo'lgan 55 yoshlardagi Donning o'zi Sitsiliyalik mashhur mulkdorlardan biriga tegishli bo'lgan yerlarga qarab turish uchun qo'yilgandi. Unga o'xshaganlarning vazifasi bekor yotgan yerlarni kambag'allar egallab, bir qarich yerga ham o'zlariga ekin ekib olmasliklariga, ularning yashirincha ovchilik qilishiga yo'l qo'ymaslikka ko'z quloq bo'lib turishdan iborat edi. Qisqa qilib aytganda, u boylarning mulkini yo'qsil odamlar tomonidan qilinadigan eng kichik garchi qonuniy bo'lsa-da tajovuzlardan ham saqlash kerak edi. Agar kambag'al dehqonlardan birontasining miyasida tashlandiq yer uchastkasini qonuniy asosda egallash fikri tug'ilsa, bundaylarga Don Tommazino qasos olish bilan dag'dag'a qilardi. Kambag'al esa niyatidan voz kechishga majbur bo'lardi. Bundan tashqari Don Tommazino provinsiyada suv taqsimlash bilan shug'ullanar va Rimdagi hukumat tomonidan ruxsat berilgan to'g'onlar qurilishiga to'sqinlik qilardi. To'g'onlar serfoyda ishga, tegarada yerosti quduqlari suvini sotishga xalaqit bergan, bu joylarda asrlar mobaynida ishchilik bilan joriy etilgan suv ta'minoti asoslarini izdan chiqargan bo'lardi. Unga o'xshagan odam kimoyasida hech narsadan qo'rqmasdan yashash mumkin edi. Shunga qaramasdan Maykalning kimligini yashirish zarur deb topishdi. Uning yerlari doktor Tazaning mulki bilan chegaradosh edi. Doktor Taza Sitsiliyaliklar uchun xos bo'lmagan darajada novcha, ikki beti qip-qizil, sochlari oppoq kishi bo'lib, o'ta kitobparast edi. U qo'liga tushgan kitobni o'ng tersiga qaramay o'qiyverar, so'ngra o'qigan kitoblarini qo'shnilari, savodsiz dehqonlar, bemorlari, cho'ponlar bilan muhokama qilaverganligi uchun hamqishloqlari orasida quruq odam deb nom taratgandi. Axir ularning kitob bilan qanchalik ishi bor. Oqshom chog'lari doktor Taza, Don Tommazino va Maykal uchalasi bu oroldagi mo'jiza tufayli xuddi qora uzum toklari bilan yonma-yon o'sib chiqqanday marmar haykalchalar o'rnatilgan katta bog'da suhbatlashib o'tirgani chiqishardi. Doktor Taza mafiya haqida, uning asrlar davomidagi faoliyat haqida son-sanoqsiz voqealarni aytib berar. Maykal Corleone berilib tinglardi. Ba'zida Don Tommazino ham tungi muattar hiddan va xushbo'y, kuchli vinodan, bu sehrli bog'ning go'zalligi va tinchligidan zavqlanib, hayotida duch kelgan voqea hodisalarni eslab qolardi. Doktor timsolida afsonalar, Don timsolida esa bugungi hayot mujassamlashgan edi. Bu qadimiy bog'da Maykalning ko'z oldida otasiga o'xshagan odamlarni yuziga chiqargan ildizlar namoyon bo'ldi. U mafiya so'zi dastlab pana joy ma'nosini anglatganini bilib oldi. Keyin bu so'z mamlakatni va uning xalqini yuzlab yillar mobaynida ezib kelgan hukmdorlarga qarshi kurashish uchun paydo bo'lgan yashirin tashkilotning nomiga aylandi. Tarixda bunchalik shafqatsiz zo'ravonlikka duchor bo'lgan boshqa o'lka bo'lmagan. Orolda shafqatsiz azob-uqubat kim kambag'al, kim boyligining farqiga bormasdan xuddi quyun singari kezib yurardi.
Aslzoda zamindorlar va katolik cherkovining knyazlari dehqonlar va cho'ponlarning temir qo'llari bilan hokimiyatni mustahkam himoya qilardilar. Politsiya bu hokimiyatning quroli bo'lib xizmat qilardi. Xalq politsiyani hokimlar bilan shu darajada teng ko'rar ediki, Sitsiliyada biror odamni politsiyachi deb atashdan kuchliroq haqorat yo'q edi. Azob-uqubatdan qiynalgan odamlar yakka hokimlikning shafqatsiz ibtidodi ostida sog'-salomat qolish yo'llarini izlab, nafrati va ranj alamini hech qachon sirtiga chiqarmaslikni o'rganib olishdi. Hech qachon do'q popsa qilmaslik kerak, chunki do'q popsa ijro etilgunga qadar unga javoban jazo chorasi qo'llanadi. Jamiyat sening dushmaning ekanligini, agar adolatsizlik uchun o'ch olmoqchi bo'lsang, yashirin isyonchilar, mafiya huzuriga borishni unutmasliging kerak. Bu mafiya kuchayib borib Sitsiliyada omertani bir-birini qo'llab-quvvatlash, sukut saqlash qonunini joriy etdi. Qishloq joydan o'tib borayotgan odam eng yaqin shaharchaga olib boradigan yo'lni so'rasa, aytishmaydi. Mafiya a'zosining, masalan, unga kim o'q uzganligini politsiyaga aytib qo'yish eng katta jinoyat hisoblanadi. Omerta qonuni odamlar uchun o'ziga xos dinga aylanib qoldi. Agar biror ayolning erini o'ldirib ketishgan bo'lsa, u politsiyaga qotilning ismini aytmaydi. Yoki bolasini badbashara qilib kaltaklagan, qizini zo'rlagan odamni ko'rsatib bermaydi. Hokimiyatdan adolat kutib bo'lmasligiga tushungan odamlar adolat izlab mafiyaga murojaat qiladigan bo'lishdi. Hozirga qadar mafiya ma'lum darajada bu vazifani ado etib kelmoqda. Biror kor hol bo'lsa, odamlar mahalliy kapo mafiosoga murojaat qilishadi. U okrug aholisi uchun o'ziga xos ishboshi, himoyachi, jamiyat homiysi edi. Odamlarni ishga joylashtirar, uyida yegani ovqati yo'qlarga ovqat berar edi. Biroq doktor Taza yillar o'tishi bilan Sitsiliyada mafiya boylar qo'lidagi qurolga va ma'lum ma'noda mavjud siyosiy tuzumning yashirin tayanchiga aylanganligi haqida og'iz ochmadi. Buni Michael asta-sekin o'zi bilib oldi. U kapitalizmning o'simtasi sifatida qanchalik mayda bo'lishidan qat'iy nazar, korchalonlikning har qanday turiga o'zicha soliq soladigan kommunizmga qarshi, murosasozlikka qarshi o'simta sifatida bunyod bo'ldi. Michael Corleone otasi toifasidagi odamlar nima sababdan qotil bo'lishni qonunga itoat qiladigan, tor fikrlaydigan odam bo'lishdan ustun qo'yganligini birinchi marta tushundi. Vahima, huquqsizlik, qashshoqlik o'ta dahshatli edi. Mustaqil odamlar jamiyat taklif etgan narsani qabul qilishni rad etardilar. Ularning tasavvurida qonuniy hokimiyatning shafqatsizligini bartaraf etish mumkin emasdi. Amerikada ko'pincha ularning bu ishonchi o'zgarmay qolardi. Michaelning shoshilinch tarzda Nyu-Yorkdan chiqib ketishi singan jag'ini jiddiy davolashga imkon bermadi. U haligacha kapitan Maklski esdaligini ko'tarib yurardi. Jag' suyaklarining noto'g'ri bitishib qolishi tufayli uning qiyofasi, ayniqsa chap tomondan qaraganda biroz qaroqchilarning qiyofasiga o'xshab qolgandi. Doktor Taza bir necha bor xizmatini taklif etdi, lekin Michael rad qildi. O'tgan oylar mobaynida u Sitsiliyada Tazadan zo'rroq vrach yo'qligiga ishonch hosil qilib ulgurgan edi. Sitsiliya mafiyasi boshliqlaridan eng kattasining yordami tufayligina u o'z vaqtida imtihon topshirib, vrachlik diplomiga ega bo'lib olgan edi. Bu jamiyatda paydo bo'lgan tekinxo'r o'simta jamiyat uchun qay darajada zararli ekanligining yorqin namunasi edi. Odamning biror ishga yaroqliligi yoki yaroqsizligi hisobga olinmasdi. Iste'dod, ishtiyoq ahamiyatga ega emasdi. Mafioza cho'qintirgan ota sovg'a sifatida senga mutaxassislik hadya etardi. Michaelning mulohaza qilish ko'p narsalarning mag'zini chaqishga vaqti yetarli edi. Kunduzi doim Don Tomazino qo'l ostidagi shu yerlik ikki cho'pon hamrohligida shu atroflarni sayr qilardi. Mafiya ko'pincha mahalliy cho'ponlardan qotil yollardi. Cho'ponlar darhol ishga kirishardilar, chunki tirikchilik qilishning boshqa vositasi yo'q edi. Michael otasi uyushtirgan tashkilot haqida o'ylardi. Agar bu tashkilot keyin ham hozirgiday muvaffaqiyatli ish olib boradigan bo'lsa, rak o'simtasiga o'xshab kattayib borib, xuddi shu orol singari mamlakatni ham vayron qiladi. Sitsiliya soyalar saltanatiga aylanib qolgandi. Erkaklar bir parcha non topish yoki qonun yo'l qo'ygan iqtisodiy va siyosiy erkinliklardan foydalanishga urinib ko'rganliklari uchun
o'ch olinishidan qutulish maqsadida dunyoning turli tomonlariga ketib qolishgandi. Ikki soqchi cho'pon Michael bilan sayrga chiqqanda doim lupar olib yurishardi. Sitsiliya katta miltig'i mafiyachilarning eng yaxshi ko'rgan quroli edi. Orolni mafiyadan tozalamoqchi bo'lgan Mussolini davrida lupar saqlaganlar ushlanib, lagerga jo'natilardi. Sitsiliya ittifoqchi qo'shinlar tomonidan ozod qilingandan keyin amerikalik harbiy amaldorlar fashistlar rejimidan zarar ko'rgan har bir odamni demokratiya kurashchisi deb hisoblab, lagerga tushgan mafiyachini ko'pincha provinsiya shaharchasi merligiga harbiy komendatura huzurida tarjimonlik qilishga tayinlashardi. Voqealarning bunday tus olishi mafiyaga saflarni tezda tiklab olish va avvalgiga qaraganda yanada dahshatliroq kuchga aylanish imkonini berdi. Uzoq sayr qilib olib, bir kosa pasta, go'shtli makaron yeb va bir shisha kuchli vino ichib to'yib ovqatlangandan keyin, garchi tunlari jag'i zirqirab og'rib chiqsa ham, Michael biroz uxlab orom olardi. Doktor taza tinimsiz unga pachoqlangan jag'ini operatsiya qilish kerakligini aytib joniga tegardi. Buning ustiga vaqt o'tgan sari Michaelning jag'i kuchliroq azob berar, u tez-tez tazadan og'riqni bosadigan biror dori so'rashga majbur bo'lardi. Michael operatsiya qilishni o'jarlik bilan rad etardi. Nihoyat doktor buning sababini so'raganda u qovog'ini solib tirjaydi. Har holda uydan estalik. Qishloqdagi bu tinch va osoyishta hayot 7 oy davom etdi. Keyin Don Tomazino nimadandir tashvishga tushib qoldi. Villada deyarli ko'rinmasdan uzoq vaqt g'oyib bo'lib qoldi. Palermoda yangi mafiya paydo bo'ldi. Yoshlar urushdan keyin avj olgan qurilish shovshuvida katta pul ishlab olishdi va zamondan orqada qolayotgan qishloq boshliqlarini dadil ta'qib eta boshladilar. Don Tomazino o'zining mol-mulkini himoya qilish bilan ovora edi. Quyosh charaqlab turgan kunlarning birida ertalab Michael odatiga ko'ra ikki sadoqatli shaxsiy soqchisi hamrohligida dala kezgani jo'nadi. Soqchilardan birining ismi Kalo bo'lib, u soddaroq, badqovoq, indamas, xuddi indiyeslarga o'xshab qiyofasi buzuq. Hozircha jir bitmagan haqiqiy sitsiliyalik kabi pakana va chayir edi. Ikkinchisi yoshroq va odamshavanda bo'lib, hayotida ancha-muncha narsani ko'rishga ulgurgandi. Urushda flotda dengizchi bo'lib xizmat qilganligi uchun asosan dengizni ko'rgandi. Inglizlar u xizmat qilayotgan kemani cho'ktirib yuborishib, asirga tushganga qadar badaniga solib ulgurgan jimjimador rasmlari shundan guvohlik berardi. Fabrizio, uning ismi shunday edi. Ko'kragidagi rasmlar bilan hamqishloqlari oldida haddan ortiqcha maqtanardi, deb bo'lmaydi. Rasmning mazmuni Sitsiliyada mavjud bo'lgan or-nomus haqidagi tasavvurlarga asoslangan bo'lib, unda er begona erkak qo'ynida yotgan xotiniga pichoq urayotgani tasvirlangandi. Uchalasi sertiproq qishloq yo'lidan yorqin ranglar bilan bezatilgan eshak aravalarini orqada qoldirib borishardi. Atrof gulga g'arq bo'lgandi. Apelsin bog'lari, bodomzorlar va zaytunzorlar chaman-chaman bo'lib gullagandi. Yaylovlar sergul gilamni eslatardi. Michael mutlaqo bunday manzaraga duch kelaman deb kutmagandi. Sitsiliyaliklarning qashshoqligi to'g'risida ko'p eshitgan Michael giyoh o'smaydigan sahroni ko'raman deb o'ylagandi. Jannatga tushib qoldi. Shunday o'lkadan badarg'a qilish uchun odam odamga nisbatan qanchalik vahshiy bo'lishi kerak. Michael kechgacha dengiz sohilidagi Mazzara qishlog'iga yetib borib, Corleonega avtobusda qaytishni o'ylagan edi. Yo'lda tamaddi qilish uchun cho'ponlar yelkasidagi xaltalarga non va pishloq solib olishgandi, lekin dengiz sohiliga borish unga shu kuni nasib etmadi. 15 mil yo'l bosib o'tishgandan keyin ular yashil salqin apelsinlar soyasida o'tirib dam olishdi. Fabrizio qachonlardir Amerikaga o'tib ketish to'g'risida vaysarkan xaltasidan ovqat va vino oldi. Ovqatlanib bo'lishgach, salqin joyga cho'zilishdi. Fabrizio ko'ylagi tugmalarini yechib, muskullarini qimirlatib, ko'kragiga chizilgan rasmni harakatga keltirardi. Xuddi shu paytda sitsiliyaliklar tili bilan aytganda, Michaelni yashin urdi. Apelsinzorlarning narigi tomonida villaga marmar peshayvonli kichkina saroyga qarab ketgan yo'l bor edi. Kutilmaganda o'sha tomonda bir to'da qishloq qizlari paydo bo'ldi.
Qadim zamonlardan buyon saqlanib kelayotgan feodal tobiylik majburiyatini ado etib, mulkdorning uyini yig'ishtirib, tozalab, uning kelishiga tayyorlab qo'yishib, endi xonalarni bezatish uchun gul tergani chiqishgan bo'lsalar kerak. Daraxtlar tagida yotgan erkaklarni ko'rmagan qizlar asta-sekin yaqinlashib kelaverdilar. Bir payt ulardan uchtasi dugonasini quvlashga tushdi. Dugonasi esa chap qo'lidagi shingil uzumdan yirik-yirik qop-qora donalarni uzib quvlayotgan qizlarga otib qocha boshladi. Uning qalin sochlari uzum donalari singari qop-qora edi. Apelsinzorlarning chekkasiga kelganda dugonalari quvlayotgan qiz o'tlar orasida yotgan erkaklar ko'ylagi gullarini ko'rib, qoqqan qoziqday joyida turib qoldi. Oyoqlarining uchida xuddi hozir qochib qoladigan ohu bolasiga o'xshab qilt etmay turardi. Yaqin masofadan erkaklar qizning chiroyli cho'ziqroq tarang yuzidagi har bir belgini, qalin va uzun kipriklar soyasi ostida safsarga moyil katta-katta jigarrang ko'zlari, och bug'doyrang tanasi, uzum rangi o'rnashib qolgan qip-qizil nozik lablarini aniq ko'rdilar. Qiz shunchalik go'zal ediki, Fabritsio beixtiyor: "Ey Xudo, osiy bandangni ruhini qabul et, men o'lyapman", deb yubordi. Uning ovozini eshitgan qiz oyog'ining uchida orqasiga qayrildi-da, dugonalari tomon yugurib ketdi. Ularning oldiga yetib borib, orqasiga qaradi. Qo'li bilan apelsinzorni ko'rsatdi. Keyin qizlar qahqaha otib kulganlaricha kelgan tomonlariga yugurib ketdilar. Michael Corleone o'ziga kelganda tik turar. Butun vujudini yengil titroq bosgan, yuragi gurs-gurs urardi. Oroldagi hamma o'simliklar, gulga burkanib yotgan apelsinzorlar va limonzorlarning muattar, uzumlarning xushbo'y hidlarini shamol olib kelib dimog'iga urgan, u karaxt bo'lib qolgandi. Birdan u cho'ponlar kulayotganini eshitib qoldi. "Nima bo'ldi, yurakdan urdi shekilli, a?" so'radi Fabritsio uning yelkasiga urarkan. Odatda gapga aralashmaydigan Kalo ham hamdardlik bildirib Maykelning tirsagidan oldi. "Hech qisi yo'q, yigitcha. Bu hech narsa emas", dedi xuddi Maykelning mashina urib ketganu u sog' omon qolganday. "Nimalar deb valdirayapsizlar? Qo'y miyyalar", Maykel ularga dag'dag'a qildi. Kechinmalari lob etib yuzaga chiqib qolganidan qattiq xijolat bo'ldi. Lekin hozirgiday holat uning hayotida birinchi marta yuz berishi edi. Quvg'inga uchragandan keyin garchi hamma yo'llar berk bo'lsa ham, endi ular hatto bir-birlari bilan do'st ham bo'la olmasligini bilsa-da, doim Key haqida o'ylardi. To'g'risini aytganda, endi u qotil mafiyachi edi. Biroq shu daqiqadan boshlab Key haqidagi o'y fikrlari bir gala qushday uchdi ketdi. Fabritsio ma'nodor qilib gardanini qashlab qo'ydi. "Qishloqqa borib, kimning qizi ekanligini surishtirsakmikin?" Do'sti jiddiy bosh irg'adi. Michael lom-mim demasdan ularga ergashdi. Qishloq o'rtasidagi favorali maydonchada kichkinagina arzon baho oshxona bor edi. Tashqarida tor ayvonchaga tig'iz qilib 3ta stol qo'yilgandi. Cho'ponlar ana shu stollardan biriga borib o'tirishdi. Michael ham ular yonidan joy oldi. Yaqin o'rtada hech kim yo'q edi. Narida yolg'iz xotikday deb yurar, qandaydir kichkina bolalar tuproq o'ynashardi. Eshikdan oshxonaning to'lidan kelgan pakana egasi chiqib keldi. Stol ustiga kosada no'xat qo'ydi. Ko'zida o'zi tayyorlagan konyak singari kuchli qip-qizil xonaki vino keltirdi. Fabritsio uni gapga soldi. "Siz bu yerdagilarning hammasini yaxshi tansangiz kerak. Yo'lda shu qishloqlik bir ajoyib go'zal qizni uchratib qoldik. U mana bu do'stimizning yuragiga bir xovuch cho'x tashlab ketdi." Oshxona egasi Maykelga achingandek qiziqib qaradi. "Sochlari jingalak, bug'doyrang, ko'zlari qop-qora, katta-katta. Taniysizmi?" dedi Maykel. Oshxona egasi qisqa qilib: "Tanimayman, bilmayman. Bunaqa qiz yo'q", dedi va ichkariga kirib ketdi. Uchchalasi shoshmasdan maydalab o'tirib ko'zidagi vinoni tugatishdi. Yana vino so'rab oshxona egasini chaqirishdi. Hech kim javob bermadi. Mezbonni izlab u kirib ketgan xona tomon borgan Fabritsio boshini chayqab qaytib keldi. "Shu odamning qizi ekan. O'zim ham shunday bo'lsa kerak deb o'ylagandim. Ichkarida g'azabi qaynab o'tiribdi. Menimcha biror korxol yuz bermasdan bu yerdan izzatimizning borida Corleone'ga qarab juftakni rostlab qolganimiz ma'qul.
Bu ajragan chol ikki zabardast o'g'li borligini, Xudo ulardan kuch-quvvatni ayamaganligini, bir xushtakchasi yetib kelishlarini shama qildi. Qani birodarlar, ketdik. Майкл унге ачықланып қарап қойды. Хозіргече улар Майклны Сицилияда яшырынып юрышке мажбур болген екен, демат чинакем еркеклерге хоз ішлер қолыдан келсе де, юваш, юмшоқ гапрадыген хамма америкаликлерге хоз яш егітлерден бірі деп ойлашарды. Чопонлар соддалик қылып, у хақта Джон фикерге келішіп, хата қылышкенді. Майклның докадай оқарып кеткен юзыдан яғылген нафрат чопонлардың вүжудыны o'q bo'lib teshib o'tdi. Ularning yuzidagi tabassum bir zumda so'ndi. O'zaro oshna og'aynilarcha munosabatdan iz ham qolmadi. U odamni bu yerga chaqirib keling, dedi Michael. Ular darhol itoat etishdi. Luparlarni yelkasiga osishib, qorong'i oshxonaga kirib ketishdi va yarim minutdan keyin oshxona egasini boshlab kelishdi. Pakana Sitsiliyalikning mutlaqo qo'rqmaganligi yaqqol ko'rinib turardi. Uning dushmanlik kayfiyatiga endi ehtiyotkorlik qo'shilgandi xolos. Michael stul suyanchig'iga suyangancha bir necha daqiqa indamasdan unga boshdan oyoq ko'z yugurtirib chiqdi. Keyin muloyimlik bilan. Bilishimcha, qizingizni so'rab, sizni haqorat qilib qo'yibman shekilli. Uzr so'rayman. Men bu mamlakatda begona odamman. Urf-odatlaringizni yaxshi bilmayman. Faqat bir narsani aytib qo'yay. Men sizni ham, qizingizni ham xafa qilmoqchi emasdim. Oshxona egasi yanada ko'proq sergaklandi. U oldida turgan odam olis qishloqdan kelgan tasodifiy yo'lovchi emasligini tushungandi. Kimsiz? Qayerdan kelgansiz? Qizimda nima ishingiz bor? Michael shoshmasdan javob berdi. Men amerikalikman. Bu joylarda politsiyamizdan yashirinib yuribman. Borib aytishingiz mumkin. Yaxshigina pul to'lashadi. Ammo aytib qo'yay. Qizingiz otasidan judo bo'ladi. Aks holda esa kuyovga chiqib olishi mumkin. Nima bo'lganda ham sizning roziligingiz bilan oila a'zolaringiz ishtirokida qizingiz bilan tanishmoqchiman. Men andishali, halol odamman. Zarracha qizingizni badnom qilaman degan niyatim yo'q. U bilan uchrashib, gaplashib ko'raman. Agar bir-birimizga yoqsak, qizingiz rozi bo'lsa, to'y qilamiz. Agar rozi bo'lmasa, bu joylarda meni qaytib ko'rmaysiz. Oshxona egasi yana unga boshdan oyoq ko'z yugurtirib chiqdi. Yuzida chuqur chandiq izi, oyoqlari uzun. Bunaqalar yaqin atrofda uchramaydi. Miltiqlarni ko'z-ko'z qilayotgandek ko'tarib olgan ikki cho'ponga ko'z qiri bilan qarab qo'ydi. Ichki bir his tuyg'u bu begona odam bilan yaxshisi janjallashmagan ma'qul derdi. U noiloj yakshanba kuni kechga yaqin keling deb g'o'ldiradi. Mening ismim Vitelli. Hu anavi qishloq orqasidagi tepalikda yashayman. Siz shu yerga kelasiz, keyin birgalikda uyga chiqib boramiz. Endi sohil bo'ylab qilinadigan sayrlar Michaelni qiziqtirmay qo'ygandi. Shu yerdagi garajda ularni kelgan joyga yetkazib qo'yadigan mashina topildi. Kechqurun bog'da o'tirib Michael Don Tamazinoga: "Cho'ponlaringizga ayting, yakshanba kuni menga qorovullik qilmasdan qo'ylarini boqishsin. Men bir qiznikiga mehmonga boraman. Cho'ponlaringizning u yerda o'ralashib yurishining keragi yo'q", dedi. Don Tamazino bosh chayqadi. "Bekorlarni aytibsan. Sen uchun men otang oldida javob beraman. Yana bir gap. Sen hatto uylanmoqchi ham bo'layotganmishsan. Don Corleonega odam borib, maslahatlashmaguncha bunga ruxsat bera olmayman. Don Tamazino, siz otamni bilasiz", dedi Michael ehtiyotkorlik bilan so'z tanlab. Har holda uning oldida obro'-e'tiborli odam turardi. Unga yo'q deb aytishsa, kar bo'lib qoladi va xo'p demagullaricha hech narsani eshitmaydi. Yo'q degan so'zni otam mendan juda ko'p eshitgan. Qo'riqchilaringizga-ku, xo'p, mayli dey. Agar siz shu bilan o'zingizni bexavotirroq sezsangiz mayli. Lekin agar men uylanmoqchi bo'lgan ekanman, uylanaman. Shaxsiy hayotimga otamning aralashishiga yo'l qo'ymaganimdan keyin sizga yo'l qo'yarmidim. Bu otamga nisbatan hurmatsizlik bo'ladi. Kapo mafioso xursindi. Ilojim qancha, mayli, sen aytgancha bo'lsin.
Biroq bu yerda yuz berayotgan voqealar haqida otangga xabar beraman. Bu mening burchim. Yakshanbagacha Michael avtobusda Palermoga borib, sovg'a olib keldi. U qizning ismi Apolloniya ekanligini bilib oldi. Har kuni qizning maftunkor chehrasini ko'z oldiga keltirib, jozibador ismini takror-takror tilga olib uxlab qolardi. Qayerdandir ancha uringan, lekin yaxshi yuradigan Alfa Romeo mashinasini topishdi. Yakshanba kuni u butun Sitsiliyada jaranglaydigan cherkov qo'ng'iroqlari sadolari ostida qishloq maydonchasiga kirib bordi va oshxona oldida to'xtadi. Orqa o'rindiqqa miltiqlari bilan o'tirgan Carlo va Fabrizioga Vitelli panjaraga suyanib turgan ayvonda uni kutishlarini tayinladi. Bu safar Vitelli ular bilan qo'l berib so'rashdi. Michael mashina o'rindig'idan sovg'a solingan 3 tugunni oldi va oshxona egasining orqasidan tepalikka, uning uyi tomon ko'tarila boshladi. U oddiy qishloq kulbasidan kengroq edi. Qashshoqlik Vitellilar oilasiga hali chang solib ulgurmagandi. Eri singari semiz, chaqqon uybekasi egnida yakshanba kuni keladigan qora ko'ylak bilan ularni ostonada kutib oldi. Ichkarida qora kiyim kiyib, bashang bo'lib olgan savlatli ikki yigit ularning o'g'illari kutib olishdi. Qiz xonada yo'q edi. Michael senior va senyora Vitellilarga olib kelgan sovg'alarini topshirdi. Qizning otasiga oltin portsigar, onasiga Palermoda sotiladigan bir o'ram eng yaxshi gazlama sovg'a qildi. Uchinchi tugun qizga atalgan edi. Michaelga sipolik bilan minnatdorchilik bildirdilar. Otasi qo'polroq qilib erkakchasiga dedi. Bizni to'g'ri kelgan odamni birinchi uchrashishdayoq uyga taklif qilishaverarkan deb o'ylamang. Sizga shaxsan Don Damazino o'zi kafolat berdi. Saxovatli bu odamga provinsiyamizda hamma ishonadi. Lekin qizim haqidagi niyatlaringiz jiddiy bo'lsa, har holda siz haqingizda ko'proq narsa bilishimizga to'g'ri keladi. Michael tavozi bilan bosh egdi. Xohlagan narsangizning hammasini xohlagan vaqtingizda so'rab bilishingiz mumkin, dedi u va to'satdan xonaga qizning o'zi kirganligini sezib qoldi. Uning dimog'iga yangi ochilgan gullarning muattar hidi kelib urildi. U qayrilib qaradi. Qiz uyning ikkinchi yarmiga olib keladigan qubbali eshik ostonasida turardi. Lekin qop-qora sochlarida ham, qora ko'ylagi yoqasida ham gul yo'q edi. U Michaelga birrov qarab oldi. Bilinar-bilinmas jilmaydi va onasining yoniga borib, yerga qarab o'tirdi. Ikkinchi marta Michaelning nafasi ichiga tushib ketdi. Yuragi gursillab ura boshladi. U hozir qizga qo'lining uchini tegizishga jur'at etgan, uni bu yerdan olib ketmoqchi bo'lgan har qanday odamni bo'g'ib o'ldirishga tayyor edi. Qiz akasiga qarab jilmaydi. Michael o'zi ham sezmagan holda yigitga nafrat to'la ko'zlari bilan qaradi. U qizga, uning cho'zinchoq maftunkor chehrasiga qaradi, lekin ismini tilga olishga jur'at eta olmadi. Yaqinda sizni apelsinzor yaqinida ko'rdim. Ammo siz darrov qochib ketdingiz. Nahotki men sizni qo'rqitib yuborgan bo'lsam. Qiz bir daqiqa boshini ko'tarib unga qaradi. Yo'q degan ma'noda boshini qimirlatdi. Onasi kulib qizini turtdi. Apolloniya, biror narsa desang-chi? Axir bu bechora seni ko'raman deb uzoq yo'l bosib kelgan. Michael qizga tugunni uzatdi. Qiz uni tizzasiga qo'ydi. Tugunni och qizim, dedi otasi. Lekin qizning bug'doyrang qo'llari tek turaverdi. Onasi engashib oltin rang qog'oz tugunni yechdi. Qip-qizil barqot qutichani qanday ochishni bilmasdan qo'lida aylantira boshladi. To'satdan qo'li pruzhinaga tegib ketdi va qutucha ochildi. Qutichada og'ir tilla zanjir bor edi. Apolloniya sovg'aga qo'lini ham tekkizmadi. Onasi tilla zanjirni olib, ikki uchidan ushlab qizining bo'yniga o'lchab ko'rdi. Qiz qop-qora ohu ko'zlarini yana bir ro Michaelga tikdi. Grazia. Michael bir marta qiz ovozini eshitdi. Nihoyat u o'rnidan turdi. Boshqalar ham turishdi. Takalluf bilan xayrlashishdi. Keyin Vitelli uni pastga, mashina oldigacha kuzatib tushdi. Kelgusi yakshanba kuni ovqatlanishga taklif qildi. Michael bir hafta chidab turishga bardoshi yetmasligini oldindan bilgan holda minnatdorchilik bildirdi.
Ertasi kuni u soqchilarsiz bir o'zi qishloqqa keldi va senyor Vitelli unga achinib, xotini va qizini pastga chaqirib kelishga odam yuborgunga qadar oshxona ayvonida u bilan suhbatlashib o'tiraverdi. Ikkinchi uchrashuv ancha ko'ngilli o'tdi. Apolloniya o'zini erkinroq tutar, unchalik tortinmas edi. Ikkinchi kuni yana shu hol takrorlandi. Farq shunda bo'ldiki, Apolloniya u sovg'a qilgan tilla zanjirini taqib olgandi. Bu rozilik alomati ekanligini tushungan Michael jilmayib qo'ydi. U qizni tepalikka, uyigacha kuzatib qo'ydi. Ulardan bir qadam ham qolmasdan orqada qizning onasi borardi. Apolloniya tik qiyalikda qoqilib ketdi. Agar Michael ushlab qolmaganida yiqilib tushardi. Michael orqada qizning onasi qizining quvligidan yashirincha kulayotganini ko'rgani yo'q. Qizi tog' echkisi kabi chaqqon edi. Tetapoya qilib yura boshlagandan buyon bu so'qmoqdan biror marta ham qoqilmagan edi. Ona yosh yigit to to'yga qadar qiziga qo'l tekizishning boshqa yo'lini topa olmasligini bilganidan kulardi. Ikki hafta ana shunday o'tdi. Michael faqat qizga yoqqanligi tufayligini emas, shu bilan birga uning boyligidan qizni xabardor etganligi uchun ham shoshilardi. Yana yarim oydan keyin yakshanba kuni to'y bo'ldi. Oddiy qishloqcha to'y bo'lib o'tdi. Qishloqning hamma odamlari ko'chaga chiqib, qarindosh urug'lari va mehmonlar hamrohligida cherkovdan qizning uyiga qaytayotgan yoshlarning ustiga gullar tashlashar. Ular esa bunga javoban olomon ustiga shakar aralashtirib qo'g'irilgan bodom sochishardi. Ziyofat tun yarmigacha davom etdi. Lekin kelin bilan kuyov ziyofatning tugashini kutmasdan Alfa Romeo'ga o'tirishib, doktor Tazaning Corleone yaqinidagi villasiga jo'nab ketishdi. Ikkinchi yo'l tugadi.